Hurmatli obunachilar, sizning xonadoningizda mana bunday avtomat nasos o'rnatilgan, lekin siz kranni ochganingizda mana bunday uzib-uzib ishlayapti. Bu holatda qanday muammoni to'g'rilashni hozir sizlarga o'rgataman. Birinchi o'rinda kranni yopamiz. Nasosni elektr rozetkasidan sug'uramiz. Bu yerda mana bunday shaffof qobiqchasi bo'ladi. Buni olib tashlab turib, o'rtada mana bunday yagonagina minus отвёртка tushadigan joy bor. Chap tarafi plyus, o'ng tarafi minus bo'ladi. Biz shunda chap tarafga, ya'ni plyus tarafga buraymiz. Bitta оборот, ikkita оборот, uchta оборот, to'rtta оборот va nasosni tekshirib ko'ramiz. Hop, kranni ochamiz. Ishlayapti. Kranni yopamiz. O'chyapti. Va mana shunday qilib nasosingiz relyasini to'g'rilab olishingiz mumkin. Yanada qiziqarli videolar uchun bizga obuna bo'lishni unutmang.